Siz bo'lmaydimi? O'rgatgunimizcha eshigimiz oldiga qatnayverib qo'ymadingiz-ku, kuyov. Hey. Bu o'zbek ayol degani oddiy bitta norin yoki hasb qilishni bilmaydimi? Qanaqa o'zbek ayoli degan nom bo'ladi bunda? Siz uyingizga bir oyga tashlab ketaman. Agar shu bir oy ichida men aytgan ovqatlarni pishirishni o'rgansa, qaytarib olib ketaman. Bo'lmasam, shu o'quvsiz qizingiz o'zingizga siylov. Kuyov bola, endi biroz shoshmay turing. Tushunmadim. Men ertalab qo'y bozoriga tushib, birragina qo'y olib keldim. Shu qo'yni bir chiroyli qilib so'yib bersangiz, keyin men yaxshilab bir qo'l bola qilib osh damlasam, nima dedinglar, ha? Yangi so'yilgan qo'y go'shtiga bir osh yesak yebmizda, ha? Dada, uzr. To'g'risi bu qo'limdan kelmaydi. Har holda men qassob emasman-ku. Shunaqa deng. Meni ham qizim oshpaz emas edi. Hali yosh, atigi 3 oylik kelin edi.